Parviz, şunaqa, adashmadim. Parviz ekan. Ben ustozga aytyapmanki, bu ismini bugün o'zgartirish kerak. Bu ism bilan dargohga borib bo'lmaydi. Bunda ismlarni almashtirishlik shariatda vojib hisoblanadi. Nimagaligini aytaman. Alloh subhanahu va taolo sizu bizlarga bergan farzandlarni, birodarlar, tepamizda haqqi bilan dunyoga keltiradi. Haqqi bor. O haq degani qiyomat kuni hisob kitobga savol-javobga ro'para qiladigan haq deb etilinadi. Jumladan sizni bizlarni farzandlarimizni tepamizda haqqi bor. Bu haqlarni birinchisi xoh o'g'il bo'lsin, xoh qiz bo'lsin, ana shu farzandga chiroylik, ma'nolik, dunyoyu oxiratda xijolat bo'lmaydigan ism qo'yib tanlashlik farzandlarimizni birinchi haqqi.